kun xabari. Uchinchi may jahon matbuot erkinligi kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan media haftalikning ikkinchi kunida yoshlar media studiyalari loyihasining iste'dodli yoshlar uchun mo'ljallangan seminarlarining davomi Rene Falknor, Boris Maksudovlar tomonidan tashkillashtirildi. Yangi O'zbekiston yangi media muvaffaqiyat sirlari mavzusida mamlakatning taniqli jurnalistlari va ommaviy axborot vositalari mutaxassislari ishtirokida ochiq muloqotlar o'tkazildi. Bundan tashqari, rossiyalik boshlovchi va dokumentalist Valdis Pesh tomonidan bir guruh yosh jurnalistlar uchun trening darslari tashkil qilindi. Media haftalikning ishtirokchilari uchun Meros filmining namoyishi tashkillashtirildi. Kun xabari.